Moskvada 4-sinf tojikistonlik yosh bolani pichoqlab o'ldirib ketishdi. Просто Tojikistondan bo'lgani uchun. Millatparast natsist bitta русский пидарас bilan. Qaranglar, men bu kontentni olishimdan sabab hech qanaqa хайп mayp emas. O'zi bu kontentni olish niyatim ham yo'q edi. Menga просмотр, layk payklar kerak emas. Bunaqa temada вообще o'ynashmayman men. Lekin bitta obunachim menga shu mavzu haqida gapiring, balki bizga manfaatli bo'lib qolar degani uchun gapirib chiqyapman. Men 2020, qaranglar, oldindan aytib qo'yay, men o'zimni ojiz qilib yo bo'lmasa ko'ngilchang, oq ko'ngil qilib ko'rsatmoqchi emasman. Hayotimda bo'lgan voqeani aytib beraman, может быть, sizlarga foydali bo'lib qolar. Men 2024-yil xuddi shunaqa o'zimni ukamni yo'qotganman. 19 yoshida ukam Moskvaga kelgan, bir hafta o'tib olamdan o'tgan. Oilamga ukamni murdasini olib borganman. Dadam bilan onamni yoniga. Представить qilyapsizlarmi? Onamni ko'zidan oqqan ko'z yoshlarni ko'rib shunaqa afsuslanganman. Ukamni o'rniga men o'lmaganimga shunaqa qattiq afsuslanganman. O'shuning uchun u o'tib qolgan bolachani onasiga qanaqa qiyin, qanaqa og'riqliligini men ich-ichimdan his qilyapman. Juda juda qattiq afsusdaman. Bugun men o'zimni ukamni yana bir marta yo'qotgandaqa bo'ldim. O'sha kunga yana bir marta qaytdim. O'shuning uchun bugun bor odamlar yonimizda, ertaga yo'q bo'lishi hech gap emas. O'lim bor narsa biladi. Ertaga yashashingga hech kim garantiya bermaydi. Vaqtida, короче, umringni qadriga yetib, ota-onangni duosini olgin. Ularni sandan umidi katta, ular o'zi erisha olmagan baxtni sandan kutyapti. G'aribga o'xshab слабый man, kuchim yetmayapti, problemam bor dema. Man любой problema, erkak kishida bo'lgan любой problemadan ukamni yo'qotganman. Onamni yonida o'tirishim kerak, Rossiyaga kelganman biladi. Мошенник lar pulimni bermagan, yaxshi ishimdan ayrilganman. O'qishga biladi pul topshirib qo'ygandim kirgiz ishlari uchun. U pulimga otilganman, o'qishim o'xshamagan. Любой og'riqlar bu. Qizim ketgan o'sha yerda, yaxshi ko'rgan qizim bor edi. Ishimdan ayrilganimni ko'rib. Любой og'riqlar bo'lgan menda. Nima shunga biladi, kuchim yo'q, kimdandir motivatsiya so'rab, kuch so'rab yotibmanmi biladi. Harakat qilib o'zgartirdim. Bir yil ichida 6 yil Rossiyada yurib qilolmagan ishlarimni bir yilda qilib tashladim. O'shuning uchun ko'zinglarni vaqtida ochinglar. Bu hayotda eng qadrli narsalar oila a'zolariga bo'lgan sevgi. Qolgan hammasi абсолютно bir tiyin. Birovni gapiga tupurib qo'yinglar. O'rtoq, sinfdosh, qarindosh kim bo'lsa ham, maqsad ota-ona bo'lsin. Ota-onalaringni vaqtida qadriga yetib, ular duolarini olib, kelajaginglarni yaxshi quringlar tezroq. O'tinib so'rayman, yalinib so'rayman, yorvorib so'rayman kerak bo'lsa sizlardan. Ko'zinglarni ochinglar, jigarlar.